Assalomu alaykum, Ergash aka. Qalaysan, Shahboz? E, Nargiz, banan oldingmi? Ho, maymunliging qolmadi-da. Shahboz, tanishingmi? Ha, Ergash aka, ha, tanishim. Chiroyli qiz ekan, nomerini bersang, semechka tekin. Semechkaga faqat kodini aytaman, 95lik. E, qolganichi? Qolganini har bitta raqamga bittadan narsa olaman. Ha, bo'pti, ol. Hey, darma itlar. E, Shahboz, паскуда, quyosh qaydan chiqdi? Shuncha narsaga pulni qaydan olding? Ha, qo'yaver, Nargiz haq beryapti, sindosh. Nargiz? Ha, e, semechkasini chaqinu, magazinni surishtirma. Bitta nomerga shuncha narsami? Yana o'zimni nomerim. E, qara, qara, Ergash aka, Ergash aka. Alo. Alo, Nargiza? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Gaplashib olsak bo'ladimi? Men ko'rishib olsak ham bo'ladi. E, nima qilishim kerak uning uchun? Bu uchun ana kal bola bor-u. Ha, Shahbozmi? Ha, shuni hamma qarzlarini o'chirib tashlang. Ha, siz uchun hamma narsaga tayyorman. Keyin shu bola kirganda har doim tekinga narsalar bering. Ya, bo'pti. Nargiz! E, bo'pti akam. Endi hamma narsa tekin. Endi o'zimizda ish qilak, ish qolib ketyapti. Sen singlingga qattiq tur. Nimaga? Kalonxonada yuribdi ekan. E, Kalyan, senga kim aytdi? Singlim. Ha, seni singling nima qilyapti ayda? Shuni so'ramabman. Men ham gaplashib qo'yaman. Tekin ekanda bir blok energetik olib chiqibsan-da. Energetik emas bu, tabiiy raya suvlari. O'zimizda Andijondan chiqyapti. Yo'q. Anorligi, nokligi bor. Rangi ham chiqmaydi. Hamma blogerlar reklama qilyaptimi shuni? Ha, blogerlar deganga reklamadan soqqani bosyapti. Biz ham qilishimiz kerak. Bobur Mansurovning reklamasi 6 ming ekan. Mittiniki 7 ming ekan. Mobil Loloniki 100 dollar ekan. Reklamasi qancha ekan bu bilan? Reklamasiga qiziqmam lekin. Semichka pichog'ingni bu yoqqa tashlama, onang qatori odam tozalaydi. O'zing tashlayapsan? Bu yoqda yoshroq qiz tozalaydi, ertalab ko'ruvdim. Ha, endi mana shu qilib beryapman deb o'zingdan ketib qolmagin. Bo'lmasa yema, choqma, suv ichma. Shu qilganingga ham hamma sirlaringni borib hozir yigitingga, Ergash akaga aytib beraman. Yigitingga ham ishda.